مخاربه. Adrianopol jangi hozirgi Turkiyaning Yevropa qismida Edirne shahrida bo'lib o'tgan. Uning natijasida imperator Valent boshchiligidagi Rim armiyasi Fritigerin boshqargan Veskot va Oskotlardan tashkil topgan armiyadan mag'lub bo'ladi. Bu varvar otliqlarining Rim piyoda askarlari ustidan qozongan yirik g'alabasi bo'lib, Rim hududida nemislar bosqinining jiddiy ibtidosi bo'ldi. Imperator Valentning Adrianopoldagi mag'lubiyati Rimning varvarlar hujumi oldida ojiz ekanini ko'rsatdi. 4-asr tarixchisi Ammian Marcellin Kan bo'yidagi janglardan so'ng hech qachon bunday xunrezliklar bo'lmagandi deb yozadi. Shunga qaramay Sharqiy Rim imperiyasi omon qoldi va bu halokatning qasosini oldi. Urush Sharqiy Rim imperatori Valent boshchiligidagi Sharqiy Rim qo'shini va Fritigir boshchiligidagi gotika isyonchilari, shuningdek, griotunglar, gotik bo'lmagan alanlar va turli mahalliy isyonchilar o'rtasida bo'lib o'tgan. Jang Rimning Frakiya viloyatidagi Adrianopoli yaqinida sodir bo'lgan. Bu gotlarning ajoyib g'alabasi va imperator Valentning o'limi bilan yakunlandi. 9-avgust kuni ertalab Rim imperatori Valent Adrianopolni tark etdi. Va u yerda imperator xazinasi hamda ma'muriyatini soqchilar ostida qoldirdi. Razvedka unga shahar shimolidagi gotika lageri joylashuvi haqida xabar berdi. Valent u yerga tushga yaqin 12 kilometr yurib, qiyinchilik bilan yetib keldi. Uning qo'shinlari esa charchagan va suvsiz holatda tepalikning eng yuqori qismida o'rnatilgan gotlar lagerining qarama-qarshisiga joylashdi. Tepalikda gotlar faqatgina oilalari va mol-mulki bo'lgan aravalari bo'lib, gotlar ularni himoya qildi. Fritigerinning maqsadi rimliklarni to'xtatib turish orqali boshqa got otliqlari tepalikka qaytib kelishi uchun yetarli vaqt berish edi. Gotlar rimliklarni to'xtatib qolish va ularni tutun orqali qo'rqitish uchun dalalarni yoqib yubordi. Biroz vaqtdan so'ng got va rimliklar o'rtasida asirlarni almashish bo'yicha muzokaralarni boshladi. Muzokaralar o'zini kuchli armiyaga ega deb hisoblagan Rim askarlari g'azabini qo'zg'atgan bo'lsa-da, ammo rimliklar Fritigerin foydasiga o'z vaqtini yutqazdi. Ba'zi Rim qo'shinlari jangni buyruqsiz boshladi, chunki ular oson g'alaba qozonishiga ishondi. Ehtimol, ular Balqon bo'ylab 2 yillik nazoratsiz vayronagarchilikdan so'ng gotlardan tezroq o'ch olishga intildi. Iberiya shahzodasi Bakur qo'mondonligi ostida imperator Qalqon hujumchilari hujumga o'tdi, ammo yordam yetishmagani sababli tezda chekinishga majbur bo'ldi. Keyin Rim chap qanoti qurol saqlagan aravalar halqasiga yetib bordi, ammo juda kech bo'lgandi. Chunki bu vaqtda piyodalarga yordam berish uchun got otliqlari yetib kelgandi. Otliqlar birinchi hujumda muvaffaqiyatsizlikka uchragan Rim qo'shinlarini qurshab oldi. Rimliklar og'ir zirh va uzun qalqonlar xalal bergani tufayli ehtiyotkorlik bilan harakat qila olmadi va tepalik etagiga chekindi. Yo'qotish, charchoq va psixologik bosim Rim qo'shinining mag'lubiyatiga olib keldi. Got otliqlari hujumni davom ettirdi va qotillik tungacha cho'zildi. Mag'lubiyat paytida imperator qo'riqchilari uni tashlab qochib ketdi. Valentning keyingi taqdiri noma'lum. Balki u jang maydonida sirli ravishda vafot etgan bo'lishi mumkin. Ammo uning jasadi topilmagan. Shuningdek, Valentning jang maydonidan qo'riqchi va bir nechta amaldorlar bilan qochib dehqon uyida yashiringani haqida boshqa taxminiy fikr ham tarqaldi. Jang Rim imperiyasi uchun halokatli zarba bo'ldi. Natijada Sharqiy Rim armiyasining asosiy qismi qirib tashlandi. Yuqori ahamiyatga ega ma'murlar halok bo'ldi. Jangdan keyin Dunay provinsiyalaridagi deyarli barcha qurol-yaroq omborlari yo'q qilindi. Armiya zaxiralarining yetishmasligi armiyaga askarlarni jalb qilishni qiyinlashtirib yubordi. Yo'qotishlarga qaramay, Adrianopol jangi Rim armiyasining tugashini bildirmadi.
u imperiyaning harbiy qudratini faqat vaqtinchalik zaiflashtirdi xolos. Adrianopoldagi mag'lubiyat rimliklar uchun yoki ularga qarshi kurashgan varvarlarning kuchli raqibga aylanishini anglatardi. Gotlar garchi Walesning vorisi Feodosiy birinchi tomonidan qisman tinchlantirilsa ham hech qachon quvib chiqarilmagan, qirib tashlanmagan va assimilyatsiya qilinmagan. Ular o'z chegaralari ichida alohida birlik bo'lib qoldi. Bir necha yil davomida ittifoqchilik qilindi. Keyin yarim yoki to'liq mustaqil yoki ko'p holatlarda dushman bo'lib qoldi. Adrianopol jangining uzoq muddatli oqibatlari urush san'atida ko'pincha haddan tashqari bo'rttirilgan. 20-asrning ko'plab yozuvchilari bu jangni harbiy tarixda burilish nuqtasi bo'lgani, kuchli otliqlar Rim piyoda askarlarini mag'lub etib, o'rta asr ritsarlari davrini boshlab bergani haqida fikr bildirgan. Ritsarlar Adrianopol jangidan keyingi bir necha asrlar davomida isyon qilmay qo'yishdi.